Sardor bolam, tur. Bir bozorlik qilib keldik sen bilan bugun. E, oyijon, shu bugun qilmaylik o'sha bozorlikni. Вот именно bugun qilamiz. Turoqqa давай tez. Uf. Oyijon, faqat iltimos sotuvchilar bilan urushib ketmang. Voy, sen jim tur, o'chir, o'zim bilaman endi. Hop. Necha ekan pomidor? 30 000. Hoppa. Aka, nechi pul ekan olman kilosi? 15 mingdan bo'lyapti aka kilosi. 15 ming ekan. 2 kiloni 20 000ga berasanmi? Ya, bo'lmaydi, bo'lmaydi. Ha, 21 000 beraman 2 kiloga. 27 ming qilib beraman. Esing joyidan 22 beraman, sanga emas, menga emas. 22 2 kiloga. Mayli, xo'p, mayli, mayli. Voy, charchab ketdim. Bor, bu narsa olib chiq ichkaridan. Ketdim oyijon. Qayerga ketasan? Butilkani olib kirib bermaysanmi? Ne olib kiraman butilkani? Coca-Cola'ni 250 millilitr olib ichsang, har bitta butilkasini qaytib bersang, mingsidan beradi. Bizada nechta? Ikkita butilka. Bor topshir. 2000 olib chiq. Mana oyijon. Voy, ana, bo'lar ekan-u. Endi ketamizmi? Voy, qayerga ketasan? Yana qancha bozorlik qilishimiz kerak? Ol setkani, yur, ketdik.